Dasturimiz davom etadi. Navbatdagi lavhamiz uyqu haqida. Ko'pchilikni qiziqtirsa ajab emas, Nodirxon. Uyqu insonlarda kuzatiluvchi tabiiy fiziologik jarayon bo'lib, uxlash davomida inson odatda miriqib dam oladi. Orombaxsh etuvchi ushbu uyqu jarayonidagi noxushliklar, jumladan tez-tez uyquning buzilishi yoki turli tovushlarning eshitilishi uyqu sifatiga ham ta'sir etmasdan qolmaydi. Muntazam xurrak otishi esa jiddiy kasalliklarning alomati sifatida baholanib, noxush holatlar keltirib chiqarishi mumkin ekan. Aslida xurrak otish xavfli xastalikning belgisi yoki uni keltirib chiqargan asorat bo'lishi ham mumkin. Muxbirimiz Nodira Mirjonova ayni mavzuni o'rgandi. Xurakning kelib chiqish sabablari odatda burun, xalqum, qildoq, yumshoq tanglaydagi mushaklarning kengayishi, umumiy o'tadigan havoning to'siqlarga uchrashi natijasida kelib chiqadi. Xurak jiddiy kasallik asorati hisoblanib, har xil yosh toifasiga qarab turlicha sabablar bilan izohlanadi. Unga ko'ra, bolalarda asosan yuqori nafas yo'llaridagi muammolar, ya'ni burundagi chanoqlarni chiqib ketishi ma'lum bir kasalliklar tufayli yoki burun to'sig'idagi qiyshiqliklar, bolada eng ko'p uchraydigan muammo burun xalqum bezini, ya'ni adenoidlar vegetatsiyasi, ya'ni razmerini juda ham kattalashib ketishi natijasida umumiy burundan o'tadigan havo yo'lining torligi natijasida og'iz bo'shlig'i orqali nafas olinadi. Og'izdan nafas olingan natijasida xurrak kelib chiqadi. Yosh kattalashgan sari boshqa muammolar bevosita qo'shilishni boshlaydi. Statistika bo'yicha xurrak kelib chiqishining asosiy eng katta sababi bu ortiqcha vazn hisoblanadi. Qorin hajmining katta bo'lgandan keyin qorin hajmi ma'lum bir miqdorda suriladi oldinga va o'pkani ma'lum bir burchiga chiqib qo'yadi. Bu nafaqat qorni katta bemorlarda, undan tashqari homiladorlarda ham juda ham bezovta qiladigan holat hisoblanadi. Homilaning hisobiga bu ham xuddi o'sha qorni ortiqcha vazni bor bemorga o'xshab kechadi. Undan tashqari homiladorlarda gormonal allergik rinit, ya'ni homiladorlikda ajraladigan gormonlarning hisobiga burunda allergik rinitlar hosil bo'ladi. Buni yomon tomoni doktor, ya'ni ginekologga murojaat qilganda bolada gipoksiya holati, ya'ni bolaga havo yetib bormayapti deb juda ham shikoyat bilan keladi. Xalq orasida xurrak odatda yoqimsiz lekin xavfsiz tovush hodisasi sifatida qabul qilinadi. Lekin xurrak ijtimoiy muammo bo'lib, boshqalarni uyqusizligiga va asabiylashishiga sabab bo'lishi mumkin. Burun orqali nafas olinganda turbulent oqim hosil bo'ladi fizikaviy nuqtai nazardan. Og'iz orqali nafas olinganda laminar oqim, turbulent oqim hosil bo'lgandagina o'pka alveolasidan qon tomirga qon yaxshi sovuriladi va butun tana kislorod bilan to'yinadi. Og'iz bilan nafas olinganda laminar oqim hosil bo'ladi. Laminar oqim nafas olinganda hech qachon tana to'yinmaydi. O'shaning uchun 24 soat uxlagan bemor, og'izdan nafas olib uxlagan bemor hech qachon havo bilan to'yinmaydi. Burundan olingan nafas tanani to'yintirmagandan keyin birinchi signal beradigan azon miya hisoblanadi. Miya butun tanadagi mushaklarni safarbar qiladi, nafas olish kerak, buyruq beradi. Bunaqa vaziyatda mushaklar qisqargani bilan juda kerakli nafas olib bera olmaydi. O'shani hisobiga og'izdan nafas olishga o'tadi. Bu narsa yillar davomida cho'ziladigan bo'lsa, tishlar qatorini buzilishiga olib keladi va yillar davomida bu narsani takrorlanib turishi faqat yuz jag' sistemaga emas, ko'krak qafas sistemasiga ham ma'lum bir o'zgarishlarga olib keladi. Xurakni davolash bir nechta mutaxassis shifokorlar tomonidan amalga oshiriladi. Bemor birinchi navbatda ortiqcha vazndan xalos bo'lishi va dietolog tavsiyasiga ko'ra ovqatlanishi kerak. O'rtacha 10 kg vazn yo'qotganda xurak tortishni 50% ga kamaytirishga erishish mumkin. Endokrinolog shifokordan yuqori nafas yo'llarida shikoyati bo'lsa, otolaringolog mutaxassis tomonidan ko'rikdan o'tadi. Bemorning umumiy to'liq holatini tashxislash uchun xurakni davolash bo'yicha mutaxassis somnologga murojaat qilinadi.